Yilgi Chevrolet Matiz kichik hajmli, zamonaviy shahar avtomobili sifatida yana bozorda e'tiborni tortmoqda. Ushbu modelning tashqi ko'rinishi ilg'or dizayn va aerodinamik shakllar bilan ajralib turadi. Old qismining yangilangan panjarasi va LED faralari avtomobilga yanada jozibadorlik bag'ishlaydi. Kichik o'lchamlari shaharda harakatlanishni qulaylashtiradi va tor yo'llarda ham oson boshqarishni ta'minlaydi. 2026 Chevrolet Matiz qulaylik va tejamkorlikni birlashtiradi. Ichki qismida keng va ergonomik dizayn mavjud bo'lib, haydovchi va yo'lovchilar uchun maksimal qulaylikni yaratadi. Yengil materiallardan foydalanilishi bilan avtomobilning umumiy vazni kamayadi. Bu esa yoqilg'i sarfini ham optimallashtiradi. Multimedia tizimi zamonaviy sensorli ekran va Bluetooth ulanishi bilan jihozlangan bo'lib, Apple CarPlay va Android Auto qo'llab-quvvatlanadi. Bu tizim orqali musiqa tinglash, navigatsiya va qo'ng'iroqlarni boshqarish juda oson. 2026 Chevrolet Matiz turli xavfsizlik tizimlari bilan ta'minlangan. Avtomatik favqulodda to'xtash, orqa kameralar va sensorlar hamda ABS va ESP tizimlari haydovchining xavfsizligini oshiradi. Bu modelning dvigateli tejamkor va ekologik jihatdan toza bo'lib, shahar sharoitida optimal natija beradi. 1,6 litrlik benzinli yoki gibrid variantlari mavjud bo'lib, ular past yoqilg'i sarfi bilan ajralib turadi. Shuningdek, avtomobilning spansion tizimi shaharda qulay harakatni ta'minlash uchun mukammal darajada sozlangan. Kichik burilish radiusi va yuqori manevr qobiliyati ushbu modelni shaharda haydash uchun ideal qiladi. 2026 Chevrolet Matizning ichki jihozlari yuqori sifatli materiallardan tayyorlangan bo'lib, qulay o'rindiqlar va yaxshi ventilyatsiya tizimi bilan jihozlangan. Bagaj hajmi kichik bo'lsa-da, kundalik ehtiyojlar uchun yetarli joy mavjud. Shuningdek, avtomobil energiyani tejash va qulaylikni oshirish uchun start-stop tizimi bilan jihozlangan. Rangi va variantlari turli didlarga mos keladi, shuningdek, maxsus dizayn paketlar